Tavba qildim. Egamberdi aka, birinchi marta mayitni bunaqa sarson bo'lganini ko'rishim. Ikkita ho'kizdek o'g'li bor, qarang. Otasi o'lgandan keyin nima emish? Janoza manikida bo'lmaydi, manikida bo'lmaydi. Otasi hayotligida ikkalasiga ham kerak edi. Nima bo'lganda ham yaxshi ish bo'lmadi. Nima bo'lsa ham hech kimning boshiga bunaqa kun tushmasin. Bunaqa o'g'illarni boridan yo'q yaxshi. Egamberdi aka. Yaxshimisan? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nima xizmat aka, keling. Maslahatli ish bor edi, Elbek. Shuni ichkarida gaplashsak bo'ladimi? Mayli. Qani kiringchi aka. Muborak bo'lsin, adi. O'zingiz kira ochib bering endi, qani? Narx, assortiment bo'yicha bemalol boshqa kompaniyalar bilan raqobatlasha olamiz. Hozir aka 1 minut shuni o'tib keling. Qalay adi? Yoqdimi? Zo'r. Buyursin. Hamma sizni duolaringiz bilan. Rahmat o'g'lim. Men senga bir sir aytmoqchiman o'g'lim. Hop. Faqat akalaring bilmasin, ha? Mayli. Men hammadan ko'ra ko'proq sen yaxshi ko'raman o'g'lim. Rahmat adi. Sen baribir boshqachasan. Men sizni yaxshi ko'raman. Ha. Akalaring bilmasin, ha? Alo. Uka, odamlarni berib qo'ydik. Hovliga tez yetib kel. Nima? To'lqin, bu yoqqa kelinglar. Gap bor. Nima qilamiz? Amakimni shu uydan chiqazamizmi? Yo'q. Otamni olib ketaman. Mani uyimdan olib chiqamiz. Nimaga? Men olib chiqaman. Biz ham uydan chiqarlar, Elbek aka. Akalar xafa bo'lmanglar. Men kenja o'g'ilman. Shu uyda yashadilar, shu uydan chiqarlar. Aka, hamma janoza, hamma narsani o'zim qilaman. Meni uyimdan chiqarlar. Aka, xo'p, deng, meni uyimdan chiqsinlar, iltimos, ukam. Xo'p, deylar, men olib chiqay shu janozani, men qilay. Akajon, iltimos, yo'q demang. Menga bu xizmat yo'qmi aka? Ha. Xizmat bor. Xo'sh. Vasiyat yozib chiqdim. Vasiyat? Qo'ysangiz aka, yaxshi narsalarni o'ylang. Sog'lomsiz-ku. Kecha Botirni o'g'llarini ko'rding-ku. Bir tomondan-chi, Egamberdi aka, yozib ham to'g'ri qilibsiz. Kecha ho'kizda ikkita o'g'li bo'lib, yomon otasining o'ligini xor qilishdi. Yozganingiz yaxshi bo'pti, lekin Meni o'g'illarim bunaqa qilmaydi. Vaqt soati kelganda shuni berib qo'yasan. xo'p aka. Men qilay shu janozani. Iltimos. Bitta savol bersam bo'ladimi? Nimaga talashyapsizlar? Otamiz bilan sirimiz bor edi. Mana endi olamdan o'tdilar. Aytsam bo'ladi. Faqat sizlar xafa bo'lmalaring.
Otamni eng yaxshi ko'rgan o'g'illari men edim. Rahmat o'g'lim. Baraka top. Mana-da kichkinagina biznes. Yaxshi boshlabsan. Hamma narsa kichigidan boshlanadi. Rahmat. Sen meni birinchi farzandimsan. Shuning uchun men seni ko'proq yaxshi ko'raman. Men ham sizni yaxshi ko'raman-da. Ukalaringga aytib yurmagin, ha? Vaqt soati yetganda uyingdan san olib chiqqin derdilar. Otam men uyimdan chiqarlar. Menga ham xuddi shunaqa deganlar. Qalayda yoqdimi? Buni qara. Endi shunda olib yuraman sizni. O'zi ukangdan ham akangdan ham ko'ra sen ko'proq harakatchansan. Ukangga aytib qo'ymasang, men senga bir gap aytmoqchiman. Aytmayman. Men seni ulardan ham ko'ra ko'proq yaxshi ko'raman, o'g'lim. Men ham yaxshi ko'raman sizni-da. Sen boshqachasan. Akangdan, ukangdan ko'ra seni ko'proq yaxshi ko'raman deganlar. Menga ham aytganlar. Sen eng kichkina farzandimsan, superqoqdimsan. Senga mehrim boshqacha deganlar. Egamberdi akam to'g'ri aytgan ekanlar. Mana bu vasiyatni sizlarga qoldirib ketdilar. O'g'illarim, men sizlarni hammangizni birdek yaxshi ko'raman. Shu paytgacha ishingizni meni maslahatim bilan qildingiz. Bugundan boshlab qarorni o'zingiz qabul qilasiz. Aka, otamdan keyin endi siz bizga ota deysiz. Siz uyingizdan chiqsalar biz rozimiz. Otam qanaqa inson bo'lgan ekanlar? So'nggi manzilga ketib ham tarbiya berib ketdilar. Otalaring faqat sizlarga emas, menga ham go'zal tarbiya berib ketdilar. Do'stim, otalik maqomida shu darajaga yetingki, hatto o'limingiz ham farzandlariga tarbiya bo'lsin. Yoshlikda qahramonlar kinoda, shunaqa bo'lolarmikan odam? Plashi xilpirab uchar samoda, ular bizni asraydi balodan. Mushaklari ko'rinardi toshdek, menimcha dadamdan ham kuchli. Ko'zidan nur sochardi quyoshdek, yuta olmaydi hatto Brusli. Kattaroq bu bizladim ularni, kinolardagi qahramonlarni. Ularga yordam bersam bo'lardi, men bilardim ko'plab yomonlarni. Izladim plash taqqanlarni, savlatli gavdalilar ichidan. Ko'rdim juda kattalarni, hech kim kuchli emas u darajada. Osmonda ham uchmadi kimdir, ko'zlardan ham olov chiqmadi. Demak qoldi ular yoshligimda, balki bordir qandaydir hikmati. Hayot xuddi yo'qotdi rangini, axir qahramonlarsiz qiyin.